Toshkent shahridan 20 km uzoqlikda joylashgan va Toshkent viloyatining eng ko'zga ko'ringan ziyoratgohlardan biri bu Zangiota ziyoratgohi hisoblanadi. Assalomu alaykum O'zbekiston tarix telekanalining aziz muxlislari, sayohatnoma ko'rsatuvimiz yana efirda. Ko'rsatuvimizning bugungi manzili esa aynan Zangiota ziyoratgohi hisoblanadi. Xo'sh, nega aynan Zangiota ziyoratgohi deb nomlanadi? Zangi so'zi Qorachadan kelgan degan ma'noni anglatgan bo'lib, o'sha davrda Zangiota Qorachadan kelganliklar uchun Zangiota nomi bilan mashhur bo'lgan va shu majmuasi u kishiga atab qurilgan. Biz hozir Toshkent viloyatidagi tarixiy obidalarning mashhurlaridan bo'lmuş Zangiota ziyoratgohidamiz. Zangiota hazratlari haqida ozgina gapiradigan bo'lsak, Zangiota asl ismlari Oyxo'ja ibn Tojiddin Xo'ja bo'lib, Yassaviya tariqatining yirik vakillaridan biri hisoblanadi. Zangiotamiz 12. asr oxirida tug'ilganlar deb taxmin qilinadi. Çünkü bu avliyo şahsının tug'ilgan yılları hakkında malumot biror bir manbada uchramaydi. Ve biz tahmin qilamiz ki bu kishining vafot etgan yılları 1258 yıl. Aynen mana şu yılda dünya sahnasida juda bir yirik voqealar bo'lib o'tadi. Mana şu yirik voqealardan biri 1258 yılda Abbosiylar xalifaligining Mo'g'ullar tomonidan tugatilishi edi. Ve mana şu voqealar zamirida yana bir voqea aynan Toshkent zaminida bo'ladi. Mana shu Toshkent va Toshkent zaminida yashovchi mashhur Yassaviya tariqatining shayxi, olim Ahmad Yassaviy vafot etadilar. Demak, u kishining ustozlari Sulaymon Boqirxoniy 1186 yilda vafot etganligini inobatga olsak va otalarining vafoti 1218 yilda ekanligini biz inobatga olib, aynan Ahmad Yassaviy avlodlaridan biri bo'lmuş, shogirdlaridan biri bo'lmuş Zangiota 12. asr oxirida tavallud topganlar. U kishining yashagan joylari Toshkent shahri bilan Qovunchi deb nomlangan eski hudud oralig'idagi aynan mana shu hudud, ya'ni Zangiota hududi hisoblanadi. U kishining o'sha davrdagi tarixiy xizmatlari shundan iborat ediki, aynan u kishi yashagan davrda bizning xalqlarimiz boshidan juda bir musibatli kunlar o'tayotgan edi. Chingizxon boshchiligidagi Mo'g'ul galalari aynan Markaziy Osiyoga o'zlarining o'sha bosqinchi yurishlarini amalga oshirib, Markaziy Osiyodagi aynan ziyolilarni qirish bilan shug'ullanayotgan bir davr edi. Bizda tarixiy manbalarimizda ma'lumotlar borki, ular qayerda tarixiy kitoblar bo'lsa, diniy kitoblar bo'lsa va bizning ma'rifatimizga xizmat qiladigan ilm o'choqlari bo'lsa, buzish va yoqish bilan shug'ullanganlar. Va bizning olimlarimizni va katta-katta ziyolilarimizni xo'rlash uchun Buxoroda masalan 1220 yil ularni qo'y boqishga, chorva boqishga majbur qilib o'sha dalalarga chiqarib Mo'g'ullarga va baxshilarga kulgi qilib berishgan. Aynan mana shunday bir og'ir davrda Ahmad Yassaviy tariqatining o'sha izdoshlaridan biri bo'lmuş Zangiota mana shu atrofda yashadilar va mana shunday bir qiyin davrda xalqni adolatga, insofga, iymonga va o'sha halol pok yashashga chorlab o'zlarining yashash tarzlari bilan, o'zlarining halolliklari bilan, o'zlarining o'sha amallari bilan hatto shu darajada bo'lganki, bu kishiga Mo'g'ullar ham, o'sha davrda zolimligi bilan nom chiqargan Mo'g'ullar ham kelib qo'l berishga va shogird bo'lishga, hatto bu kishidan ilm olishgacha borib yetishgan ekan. Zangiota hazratlari Markaziy Osiyo mintaqasida 9-12 asrlarda yuz bergan birinchi ilmiy madaniy yuksalish, ya'ni ilk sharq uyg'onish davrining namoyandasi. O'z zamonida hikmat va ma'naviyat, din va tasavvuf rivojiga katta hissa qo'shgan mutasavvif va avliyo bobolarimizdandir. Necha yuz yillardan buyon Zangiota shaxsiga bo'lgan qiziqish susaymagan, aksincha ortib bormoqda. Rivoyatlarga ko'ra, Oyxo'ja ibn Toshxo'janing yoshlik yillari 9-12 asrlarda Markaziy Osiyodagi eng yirik shaharlardan biri Binketda hozirgi Toshkentda kechgan.
Hozirgi Zangiota qishlog'iga aynan shu zot asos solgan. U kishi 1258-yilgacha, ya'ni vafotiga qadar qariyb 40 yil mobaynida Anbar ona bilan birga shu qishloqda yashagan. Juda ko'plab odamlarga, oddiy dehqonlardan tortib turli darajadagi hukmdorlarga ham diniy ma'naviy ustozlik qilgan. Vafotidan so'ng u zotning mozori nainki mahalliy, balki olis mintaqalardan keladigan kishilar uchun ham ziyoratgohga aylantirilgan. XIV-asr oxiri, 15-asr boshlariga oid Toshkent mintaqasida joylashgan Zangiota ziyoratgohi ushbu hududga oid me'moriy majmua hisoblanadi. Ushbu me'moriy majmua Zangiota bobomiz va o'kishining ayollari Anbar ona maqbarasidan iboratdir. Ushbu hududdagi qurilish ishlari bu Sohibqiron Temur bilan bog'liq. Biz bilamizki, Toshkent mustahkam qal'a va Sohibqironning qo'shinlari to'planadigan joy, shuningdek safarlardan oldin va safarlardan keyin turargoh vazifasini bajargan. Va Amir Temur bobomiz bir necha bor bu hududda Toshkentda bo'lganlar, jumladan 1361-chi, 1363-chi, 67-chi va 1391-chi yillarda bo'lganlar va 91-chi yilda qipshoqlarga qarshi safardan oldin bu hududda betobliklar tufayli bir muddat qolishga majbur bo'ldilar. Ushbu hududdagi inshootning qurilishi 1397 yildan boshlanadi. Biz bilamizki, Yassi yoki Turkiston shahrida Ahmad Yassaviy maqbarasi qurilgan Amir Temur hazratlari tomonidan va undan oldin Zangiota obod qilingan. Ushbu hududda Zangi bobomizning qabri joylashgan hudud bo'lgan va mahalliy aholi tomonidan ziyoratgoh yoki turli sayillarni o'tkazadigan joy, ba'zan ko'chma bozorlar mavjud bo'lgan va aynan shu hududda Zangiota bobomizga maqbara quriladi. Ushbu hudud Toshkent va Samarqand oralig'ida joylashgan, Buyuk Ipak yo'lining ustida joylashgan yo'ldagi hudud hisoblanadi va Temuriylar davriga oid me'morchilik majmuasi hisoblanadi. Ushbu inshootning qurilishining aniq sanasi mavjud emas, lekin faqat peshtoqidagi ravoqda uning ta'mirlanish yili bor xolos, ya'ni hijriy 1305 milodiy yilga oladigan bo'lsak, 1887-88 yillarda ta'mirlangan yili bor xolos. Lekin biz bilamizki, 97 yildan keyin, ya'ni 14-asr oxirida Sohibqiron buyrug'iga ko'ra ushbu maqbara qurilgan. Dastlab juda sodda ko'rinishda iborat bo'lgan va faqat ikkita xonadan iborat, ya'ni go'rxona va ziyoratxonadan iborat bo'lgan. Go'rxonada e'tiborli tomoni oq marmardan ishlangan ulkan qabrtoshdir. 14-asrga oid ushbu qabrtosh o'yma qabrtosh hisoblanadi va Temuriylar davriga oid juda yirik o'yma qabrtosh hisoblanadi ushbu hududdagi qabrtosh. Demak, dastlab sodda bo'lgan, peshtoqi va bezaklari bo'lmagan ushbu inshootning peshtoq va bezaklari, shuningdek yonidagi ikkita gumbazli inshootning xonaning qurilishi bu Mirzo Ulug'bek bobomiz bilan bog'liq va 1442 yilda biz ko'rib turgan orqamizdagi holatga keldi. Xo'p, lekin bu qurilishdagi butunlay to'xtash degani emas. Undan keyin ham bu hududda bir qancha ta'mirlashlar amalga oshirildi va biz e'tiborli jihatini aytib o'tishimiz kerakki, 1868 yilda Toshkentda yuz bergan zilzila natijasida peshtoqning ravoqlari qulab tushadi, gumbazlari dast ketadi. Natijada 1887-88 yilda qayta ta'mirlashlar amalga oshirildi mahalliy aholi hisobidan va mablag'idan xayriyalar amalga oshiriladi va peshtoqning ravoqlari qaytadan ta'mirlandi, gumbazlari ham qayta ta'mirlanadi va xuddi shu paytda ichidan temir bilan qotirilib, usti tuniki gumbazlar bilan mustahkamlanadi. Ma'lumotlarga qaraganda, aynan bu yerning qurilishi Sohibqiron Amir Temur davridan boshlangan. 12 asrning oxiri, 13 asrning birinchi yarmida Zangiota, ya'ni Oyxo'ja Eshonning qabri atrofida bu yer majmua shaklida barpo etilgan.
bu kişi hakkında Alişir Navoiy Hazretleri ham özlerinin Nasoimul Muhabbat eserlerinde malumot berib o'tadilar ki Ahmet Yassaviy'nin izdoshlaridan idi, Türk maşayihlaridan idi ve bu kişi demek Navoiy'nin nazariga tushar derecedeki mashhurlikka erişgan. Navoiy bilamiz ki Xorotda yashaganlar. Demek Xoroson hududlarida ham o'zlarining o'sha davrdagi karomatlari, ilmlari ve xizmatlari bilan mashhur bo'lganlar. Demek bu kishining tarixiy asosiy xizmatlari aynan qiyin davrda, Markaziy Osiyodagi eng qiyin davrda xalqimiz uchun dalda bo'ldilar va o'sha ilmni, ma'rifatni berish bilan shug'ullandilar. Va bu kishining cho'ponlik bilan shug'ullanganliklari, o'sha atrofdagi xalqning mol qo'ylarini boqish bilan shug'ullanganliklari va mana shu cho'ponlik asnosida tariqatda, ya'ni ilm, ma'rifat berishda ham mashhur bo'lganliklari manbalarda keladi. U kishining 4 ta shogirdlari undan keyin u kishining izlarini davom ettirib, maktablarini davom ettiradi. Bulardan Uzun Hasan ota, yoki Said ota, yoki Sadriddin ota tarixlarda juda mashhur hisoblanadilar. U kishining vafot etgan sanalari 1258-yil, aynan ana shu Mo'g'ullar hukmronligining avjiga chiqqan davri edi va mana shu davrda ilm ma'rifatni saqlab qolish, xalqimizga ilm berish aynan juda bir murakkab davr edi. Mana shu uchun ham bizning bu otalarimizning xizmatini yuqori qadrlashimiz va bu kishining o'sha ilm ma'rifat saqlab qolishdagi sa'y harakatlari, hatto cho'ponlik qilib bo'lsa ham o'sha hududda 20-asrning 30-yillarida sovet mustabid davrida O'rta Osiyodagi boshqa ziyoratgohlar singari Zangiota ziyoratgohi ham yopib qo'yildi. 1943-yilda sovet davri xalqaro miqyosdagi obro'sining tushib ketishidan xavotirlanib, vijdon erkinligiga bir muncha ruxsat beradi va ushbu ziyoratgoh va masjid qaytadan aholi uchun ochildi. Lekin 1945-yilda butunlay yopib qo'yiladi ushbu ziyoratgoh. Faqat yana 1989-yilda xalqimiz va aholimiz uchun ziyoratxona va masjid qayta ochildi. O'shandan buyon bu hudud mahalliy aholi tomonidan gavjum ziyoratgohi sifatida foydalanib kelinadi. 2014-yilda yurtimizda o'sha islohotlar natijasida qayta ta'mirlashlar amalga oshirildi va siz ko'rib turgan holatdagi shaklga keldi. Yon atrofdagi masjid, orqadagi inshootlar bugungi ko'rinishga keldi. Agarda biz 12. asrga hayolan tushib qolganimizda aynan mana shu hudud atroflarida Zangiotani uchratgan bo'lardik. U kishi mana shu atroflarda xalqning qo'y mollarini boqish bilan birga ilm va ma'rifat tarqatishni bilan shug'ullanardilar. Va Mo'g'ullar davrida bu ilm ma'rifat tarqatishning eng oson yo'li edi. Ya'ni cho'ponlik qilib turib, ham ilm ma'rifat tarqatib, ko'zga tashlanmasdan ilm berish. Endi bu kishi bilan bog'liq bo'lgan tarixiy hikoyalar keladi. Mana shulardan bittasi Amir Temur bobomiz Ahmad Yassaviy qabrlariga maqbara qurishni niyat qiladilar. Lekin maqbara qurayotganda qanchalik harakat qilsalar hamki, maqbarani qurish ilgarilamaydi. Ya'ni qandaydir buzilishlar, boshqalar yuz beraveradi. Shunda ustalar hayron qolib, bu narsani arz qilishganda Amir Temur bobomizning tushiga bir chol kirib aytadiki, "Avval sen Zangi otani ziyoratgohini qurgandi." Bular bundan taajjublanishadi va keyinchalik surishtirib bilinsa-ki, shu narsa ayon bo'ladi. Zangi otamiz yosh bo'lganlarida otalari Tojiddin Xo'ja ham ilmli, ziyoli oiladan bo'lganlar va Ahmad Yassaviyning shogirdlaridan biri bo'lganliklari tufayli bolalarini olib borib, aynan duo olish maqsadida Ahmad Yassaviyga ko'rsatadilar. Shunda Ahmad Yassaviy tabassum qiladi va otalari so'raydiki, "Bu kishiga duo qilib bering" deganlarida aynan duolari shu bo'ladiki, "Bundan keyin menga nima yaxshilik yetadigan bo'lsa, avval sizga yetsin" deb. Shunda Amir Temurga aytishadiki, shu duolari ijobat bo'lgan. Siz Ahmad Yassaviyga nima yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz, avval u kishining shogirdlari Pir Murshid darajasiga yetgan mashhur avliyo va olim
Ya'ni Zangiotaga qilishingiz kerak deydilar. Va mana shu mashhur hikoyadan keyin Zangiota uchun mana shu yerda maqbara yodgorlik bunyod etiladi degan asosli bir ma'lumotlar o'sha qadimiy manbalarimizda juda ko'p uchraydi va biz nima bo'lganda ham shu narsani alohida ta'kidlaymizki, Markaziy Osiyo olimlar diyori bo'lgan. Shoshilarning o'zi 70-80 talab bo'lgan ekan o'sha davrda. Buxoriylar 700-800 talab bo'lgan ekan. Ana shunaqa bir ulug' bir davrda yashab va hozirgi kungacha nomlari saqlanib qolinishi u kishining ilmiy salohiyatlari va olimlik darajalari, xalqni o'ziga ergashtirish va ishonch darajalari o'ta yuqori bo'lganligini bu ko'rsatib va isbotlab beradigan bir holatdir. Mana yana undan tashqari biz aytishimiz mumkin, u kishini Himmati laqablari ham juda mashhur bo'lgan xalq orasida, chunki topgan narsalarini Alloh yo'liga xalqning qiynalgan tabaqalariga ihson qilganlar. Shu sababli ham Himmati degan laqab bilan xalq orasida juda mashhur bo'lib, xalqni mehrini qozona olganliklari va bu mehr farzanddan farzandga o'tib, mana hozirgi kungacha davom etayotganligini biz atrofni ko'rib turib bu narsaga yana bir bor amin bo'lishimiz mumkin. Bu yer ulkan majmua bo'lib, ya'ni Zangiota majmuasi deb nomlanadi. O'z ichiga qamrab oladi Ambar Bibi maqbarasi, Zangiota maqbaralari va ulkan bog', minora va masjiddan iborat. Biz Zangiota ziyoratgohining orqa tomonida Ambar ona maqbarasi va mahalliy qabristondamiz. Ambar ona maqbarasi haqida gaplashamiz. Demak, Ambar ona Zangiota bobomizning ayollari bo'lganlar va Ambar ona yoki Ambar Bibi deb ataluvchi ushbu onamiz Qoraxoniylar hukmdori bo'lgan Boraxonning qizlari bo'lganlar. Ushbu maqbara 15-asr boshiga oid Temuriylar davriga oid maqbara hisoblanadi. Temuriylar davriga oid Toshkentda joylashgan maqbara Ambar ona maqbara hisoblanadi. Ushbu maqbara bir kamerali geometrik shaklga markazlashgan qabrga portal gumbazga ega bo'lgan kichik maqbara hisoblanadi. Ushbu shakldagi maqbara qurilishi bu 9-12 asrlarda O'rta Osiyoda boshlandi va biz xuddi shunga o'xshash maqbarani Buxoroda ko'rishimiz mumkin. Bu Ismoil Somoniy maqbarasidir. 14-chi asr o'rtalariga kelganda xuddi shu shakldagi maqbara qurish an'anasi Samarqandda va O'rta Osiyoning boshqa hududlarida keng yoyildi. Jumladan 14-chi asr o'rtalariga oid Samarqanddagi Cho'pon ota maqbarasi aynan xuddi shu ko'rinishga ega, yoki Toshkentda joylashgan Qaldirg'oshbek maqbarasi ham xuddi shunday, yoki Samarqandda 14-chi asr oxirida maqbaralarning xuddi shu shaklda qurilish deyarli urfga kirdi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Jumladan Bibi xonim yoki Go'ra Amir yoki Shohizinda me'moriy majmualari ham xuddi shunday bir kamerali ko'rinishga ega. Faqat Samarqanddagi Go'ra Amir va Bibi xonim maqbarasi 8 qirradan iborat, Ambar ona maqbarasi esa 4 qirrali 4 burchakdan iborat me'moriy majmua hisoblanadi. Biz Ambar ona haqida xalq og'zaki ijodidan ozgina agar eslab o'tadigan bo'lsak, Ambar ona obrazi ayniqsa Xorazm og'zaki ijodida keng uchratishimiz mumkin. Jumladan Ambar ona onalik va hosildorlik, mehribonlik ramzi hisoblanadi. Ambar ona ayniqsa farzand ko'rish jarayonida shu Xorazmlik doya ayollar tomonidan madad so'ralgan ramz yoki timsol hisoblanadi va ushbu obraz islomdan oldingi davrga ham borib taqaladi. Demak, bu Ambar ona 11-12 asrda yashagan hisobga oladigan bo'lsak, bu og'zaki ijodda Ambar ona obrazi undan oldin ham ma'lum bo'lganini bilishimiz mumkin. Zangiota majmua maydoni kengaytirilib, 8 gektardan ziyod obod, ko'rkam va ko'kalamzor maskanga aylantirildi. Barcha ta'mirlash, tiklash va obodonlashtirish ishlari byudjet va homiylar mablag'lari hisobidan amalga oshirildi. Majmua tarixiy yodgorlik sifatida davlat muhofazasiga olingan. Z
Zangiota haqida söz yürütürkenimiz, o zatın marifetli, ilimli ayolları bulmuş, Anbar ona haqida ham söz yürütüşü zarur deyip topdum. Anbar onamızın asıl isimleri Rayhona bo'lib, 12. asır oxirlarida hukmronlik qilgan Xorazmshoh Bo'roxonning qizlari bo'lgan. Xorazmshoh Bo'roxon qizlarini o'sha davrning avliyo ozodlaridan bo'lmuş Hakim Ota, ya'ni Sulaymon Boqirg'oniyga turmushga beradilar. Anbar ona va Sulaymon Boqirg'oniy Hakim, ya'ni Hakim Ota o'rtalarida 3 farzand dunyoga keladi va ular 3 farzandni ham ilmli, ma'rifatli, olim insonlar qilib yetishtirishgan. Endi Anbar onani qanday Zangi otaga nikohlanganlar haqida to'xtalib o'tsak, Hakim Ota kitobi asarida keltirilishicha, o'sha kitobdagi rivoyatda kunlarning birida Anbar ona tashqarida cho'milayotgan Hakim Otaga ko'zlari tushadi. Menday Xorazmshohning qizi shunday qora tanli insonga turmushga chiqdi degan e'tirozli kayfiyatdagi xayolni o'tkazadilar. Hakim Ota avliyo zot bo'lganlari uchun shu zahotiyoq Hakim Otaga bu e'tirozli kayfiyat ayon bo'ladi. Ayollariga qarab, hali shoshmay tur, vaqti kelib mendan ham qororoq, badbasharoq insonga turmushga chiqasan hali degan gapni aytadilar Anbar onaga. Anbar ona bu gapni eshitib juda xafa bo'ladilar, yig'laydilar. Keyin kunlar o'tib, Hakim Ota shu dardga chalinib, o'limi yaqinlashganida Xorazmdan o'sha 3ta o'g'lini chaqirtirib, vasiyat qiladi. Vasiyatda aytadiki, men o'lganimdan keyin shu kunbotar tomonlardan 40ta abdol, ya'ni qalandar, darvish odamlar keladi, shogirdlarim keladi. Shularning ichida bir bo'yi baland, baquvvat, qora tanli, xunuk bir inson bo'ladi. Onalaringni shu insonga nikohlab berasizlar deb vasiyat qilib ketadilar. Hakim ota olamdan o'tadilar. Shu aytganlaridek, haqiqatdan shu kunbotar tomonidan 40ta abdol keladi. Shularning ichida shu Zangi ota ham bor edi tasvirlangan. Hakim ota vafotidan keyin ta'ziyasi tugagandan so'ng Zangi ota Anbar onaga sovchi qo'yadilar. Boshida Anbar ona rozi bo'lmaydilar. Keyin o'sha paytdagi Hakim otani aytgan so'zlarini eslab, yo'q, bu ilohiy taqdir ekanligini tushunib yetib, rozi bo'ladilar. Shundan so'ng Anbar ona Zangi otaga turmushga chiqadilar va Zangi ota Xorazmdan Anbar onani hozirgi mana shu Zangiota qishlog'iga, Toshkent viloyatiga olib keladilar. Va Zangiota va Anbar ona o'rtalarida ham bir necha farzandlar dunyoga keladi. Bu farzandlarni ham ilm ma'rifatli qilib tarbiyalaydilar. Anbar ona dastlab shu Hakim otani turmushlarida Xorazm diyorlarida ilm ma'rifatni ayollar ichida yoygan bo'lsa, keyinchalik Allohning taqdiri bilan Toshkent tomonlarga, Toshkent viloyati tomonlarga kelib ham ayollar orasida ilm ma'rifatni haqiqiy islom tushunchalarini yoyilishida katta o'rinda egallagan. Anbar onani maqbarasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bu maqbaraning ichida 2ta qabr bo'lib, shu 2-chi qabr bu Hakim otaning o'g'illarini qabri deyilsa, yana ba'zi manbalarda bu qabr Hakim otaning onalariga tegishli qabr ham deyishadi. Zangiotaga atab qurilgan ushbu maqbara, biz aytib o'tganimizdek, dastlab Amir Temur tomonidan yoki uchun buyruqlari asosida qurilgan va 2 xonadan iborat bo'lgan, ya'ni o'sha maqbara va o'sha ziyoratxonadan iborat bo'lgan va tabiiy yorug'lik sifatida darishalar tomonidan yoritilgan bo'lgan va ushbu inshootning deylik asos qismi pishirg'ichdan qurilgan, an'anaviy turbusha shaklidagi g'ishtlardan qurilgan bo'lgan, uning asosi esa o'sha tog'lardan keltirilgan toshlar hisobiga qad ko'targan va dastlabki holatida bezaklari bo'lmagan. Biz aytib o'tganimizdek, peshtoq va bezaklari keyinchalik Mirzo Ulug'bek tomonidan yoki shuning buyruqlari tomonidan qurildi. Lekin keyingi davrlarda yuz bergan ta'mirlashlar natijasida dastlabki shakldagi ko'rinish bir muddat o'zgardi. Jumladan, biz Anbarona maqbarasi haqida gapiradigan bo'lsak, ushbu maqbara deylik keyingi davrlarda
vayrona holga keldi va ayniqsa 1868-yilda zilzila Anbar ona maqbarasining gumbazining qulab tushishiga sabab bo'ldi va 1945-49-yillarda asos qismidan yuqori qismi va gumbazi qaytadan ta'mirlandi. Agar biz Anbar ona maqbarasiga e'tibor beradigan bo'lsak, shu maqbaraning peshtoqida G'afur surasining 40-oyati, ichki bezagida esa Ahzob surasining 35-oyati o'yib yozilgan hisoblanadi. Agar biz Zangiota maqbarasi haqida gapiradigan bo'lsak, ushbu maqbarada Mirzo Ulug'bek davrida peshtoq va uning atrofida inshootlar qurilgan, lekin bu inshootlar bizgacha yetib kelmagan va bu hali tadqiqotlar oxiriga yetmagan qanday vazifa bajarishi. Biz ko'rib turgan ushbu inshootlar esa Mustaqillik davrida qurilgan masjid va atrofidagi inshootlar hisoblanadi. Biz Zangiota haqida gapirganimizda yana bir shu narsaga e'tibor berish kerak. Ushining ismlari Zangiota deb ketilishiga sabab Qorachadan kelgan bo'lganliklari edi va Alisher Navoiyning o'sha mashhur asarida turk mashoyixlaridan, ya'ni turkiy o'sha jamiyatning, o'sha turkiy millatning yirik vakili ekanliklaridan bilamiz va aynan Zangiota maqbara yodgorligini keyingi avlodimiz, yoshlarimiz tanishi va undan ruhiy kuch olishi va keyinchalik ularga o'xshashi va harakat qilishi biz uchun ham kelajak avlod uchun ham muhim deb hisoblaymiz.